Yoğunda kem kıttımır dikilesle. Uslan yoğunda kem uğradı. Vay da atıp koçasle. Neçi yıldan beri bu şahmatla şoğullanasın? Vay, kanaka şahmat? Karate? Siz yaşlısı. Boşka kızı topin. Ben sizdeki korkuyu turmuşka çıkmayayım ben. Öy, çekil sen. Vur, vur. Vurursan mı? Kolinle. Vur. Vurun. Karayın, karayın. Vur. Hazır ha? Hazır, hazır. Saat 1'ge bağışama bağışa. Sovchilar kelishyapti, masalan. Ey, xola, kelishaveradi, ketishaveradi. Lekin birortasi ham yoqmayapti. Xon. Yaxshimisiz? Davron qobilni yaxshi yurishibdimi? Rahmat, rahmat, yurishibdi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Kinajon. Hozir men bir Qobiljonga zo'r qiz topdim. A? Rostami? Qanaqa qiz ekan? O'qir ekanmi yo ishlar ekanmi? O'zi uyda o'tirar ekan, uyda o'tirib pul topar ekan. Uyda o'tirib pul topadi? A, tikuvchi ekanmi? Yo'q, yo'q, tikuvchi emas, kinaya. Yo'q. A, unda pishiriqlab pishirib, tort pishirib pul topsa kerak-da, a? Yo'q, tort ham pishirmaydi, kinaga. Unda nima ish qiladi? Voy. Sizga keyin aytaman. Agar mana shu qizni kelin qilsangiz, siz ham kasal bo'lmaysiz, biz ham kasal bo'lmaymiz, kinaga. Voy, Xosiyatxon, bunda tushuntirib ro'y gapirsangiz-chi, bu nima deganingiz? Voy, kinajon, shoshilmang. Oldin men u qiz bilan gaplashay, Qobiljon bilan yaxshilab bir uchrashtirayin, ha, kinajon? Keyin topganimga rahmat deysiz. Bo'pti, mayli, mayli. Men uchrashuv kunini belgilab qo'yaman, kinajon. Xo'p, xo'p, xo'p. Alo. Ha, qo'yib qo'ydi. Tinchlikmi, qanaqa topa nima gap? Qobiljonning ammasi qo'ng'iroq qilyapti. Qanaqadir qiz topganmish. U qiz uyda o'tirib pul toparmish. Voy, yaxshi. Tikuvchi bo'lsa kerak edi desam, tikuvchi ham emas ekan. Haligi to'rt pishirg'ilib pishirib topadimi desam, unaqa ham emas ekan. A, keyin uni aytishi bo'yicha-chi? Uyimizdan hiç mücazla armasmış. Keyin şu kızı kelin kısa, ben hiç kesel bulmasmış ben. Yaşkı. Bu kanaka işe ha, bu oldu. Ben bildim kanaka kızı gene. Uçu, haligi, anu, otanı mıydı? Ha, Gerbalayev satadı gen kız. Numa? Hı? Erbalayev? Vay, Erbalayev maz. Gerbalayev. Hali ozdıradı gen, suyumur turadı gen, doğrulu var. Boşnaka. Vay. Endi bir kam uyimdan kasalxona ochishim qoluvdi. Voy qanot opajon, siqilmang. Mana hozan rassom qizni borib ko'ramiz. Ha? Qobiljonga mos kelib qolsa, hech qanaqa dori-por ham sotmaysiz, xudo xolisa. Mayli. Oldindan bir narsa demaylik, to'g'ri. Qani hozir kirib bir ko'raylik-chi, keyin bir gap bo'lar. Yuring, mana menga o'g'lim manzilini bergandi. Menimcha, mana shu uy bo'lsa kerak. Ha. Sano barxon. Uylarida kimdir bormikan? Ha, boya o'g'lim qo'ng'iroq qilib, qiz bilan gaplashgan edi. Gap orasida so'rab oldi. Oysa hali uzoqroq qarindoshiniki ketgan ekan. Shu mahalgacha kelgandir. Mayli, yura qol, yura. Yura, yura. Ye? Ha, Qobiljon keldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Keldik. Jiyaningiz qani? Oz kelib qoladi. Xo'jayin? Jiyaningizga nima haqida gapiray?
nimaligi tinch o'tirishibdimi? To'xta. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Ha, mana keldim. Voy, bilasizmi, bugun bitta o'rtog'imni tug'ilgan kuni edi. O'shanga o'rtoqlarim bilan bozorga borib, unga atir oldik. Men bozorga bormayman desam, mana olishdi. Keyin bilsam, mana sotuvchilar bilan savdolashgan olishgan ekan. Savdolashib o'sha atirligini olib berdim. Keyinchi? Kim tura olasanmi bir pas? Hech bo'lmasa nimaga chaqirganimni aytib olay. O'zman yetdim. Nimaga bechora opam bilan pochcham uyda quloqlariga paxta tiqib yuradilar dedim. Xullas jiyan, mana bo'yin ham yetib qoldi. Kecha opam bilan gaplashsam, uyga rasta sovchilar kelyapti deb aytdilar. Hozirgi paytda yaxshi yigitni topish anqon urug'i. O'shanga jiyan, men senga voy, nimasini aytasiz to'g'a? O'tgan hafta bitta joydan sovchi kelgan ekan. Ertasiga uchrashuvga olib chiqishdi. Yigitni ko'rsiz, Naqd Mirza Tereni o'zi. Men uni belidan kelyapman. Nima, basketbolchimisiz? Sim xafa bo'lib tuqurib ketgur. Keyinchi? Kening qo'yib tur. Yo, buni bu ahvolda qobil oldiga yubora olmayman. Yigit bechorani o'takasi yorilib ketib qoladi-yu. Xullas jiyan, hozir shu yerga bitta yigit keladi. Uchrashinglar. Yaxshi yigit. Odobli yigit. Mehnat sevar bo'lgani uchun ham men senga ravo ko'ryapman, jiyan. Qimillama. Xo'p bo'ladi. Hoje oldilariga boraylik. To'xta. Ha? Bir joy. Jiyanim fe'li haqida siz ogohlantirib qo'yishim kerak. Xo'sh. Jiyanim fe'li qanaqa? Fe'li nomamas, yaxshi. Faqat azgina ko'p gapiradi. Ko'p gapiradimi? Yo'q. Yaxshi, yaxshi. Siz shu yerda turing. Hozir. Hop. Ye? Shu yigitmi tog'a? Aytdim-ku, shu yigit zo'r yigit-da. Lekin men seni uni oldiga yuborishga qo'rqyapman. Nega? Yigit bechoraning miyasini qopqog'ini ochib yuborasan-ku. Bu tez gapirishingda. Voy, nimaga unaqa deysiz tog'a? O'zi bugun sal kayfiyatim yo'q, shunga kam gapiryapman-ku. Kecha qarindoshimizanikida to'yda edik. Ammam san ham qarindoshsan-u, chiqib bu narsa degan dedilar. O'rtoq boruvchi menga so'z berdi. Chiqdim. Voy, ko'rsiz, shunaqangi gapiribman endi. Gapimni tugatishim bilan qarsaylar chalib yuborishdi. Faqat men bilmadim-da bu qarsaylar nimaga bo'ldi? Gapimni cho'zib o'rganimgami yo tugatganimgami? Shuni tushunmadim tog'a. Menimcha uni aytgan sherimga bo'lsa kerak. Mana bunaqa. Boqqa kirsam maylimi? Sher perini qo'yib tur, jiyan. Birinchi uchrashuvni hal qilib olaylik. Xo'p. Bechora yigit sarg'ayib ketdi, kutib. Nima qiling? Xullas. U yigitni ko'rishganingda gapirmay jim tura olasanmi? Bilmasam, savol bersa-chi? Savol bersam. Sen shu yerda turib tur. Men hozir kelaman. Xo'jayin? Ha, yonlariga boraymi? Hoz borasiz, hoz. Qobirjon, faqat iltimos. Unga savol bermang. Hammasini o'z gapiradi. Men bironta gap gapirishim kerak-ku. Mayli, faqat sog'lig'i haqida so'ray. Xo'pmi? Xo'p. Men hozir kelaman. Men shu yerda bo'lib turaman. Xabarlamang, xo'p. Yo'q, xabarlamayman. Bo'shchini mokkisiga o'xshayman, tushundingmi? Umuman gapirmaysan. Jim turasan, jim. Xo'p, savol bersa-chi? Savoliga qarab qisqa-qisqa qilib javob berasan. Tushundingmi? Xo'p. Iltimos qilaman. Gapirma. Xo'pmi? Xo'p. Qarajiyam. Umuman. Ketdik. Qobirjon, tanishing. Bu meni jiyanim Nasibaxon. Ha, Nasibaxon, tanish. Bu Qobirjon. Tanishganimdan xursandman. O'tiringlar, o'tiring. Men boray. Xos kelaman. Sizlar o'tirib turinglar. Xo'p. Thank you.
O'qaysizmi? Ha? O'qaysizmi? Ha, yaxshi, yaxshi. Havoni qarang. Zo'r, ha? Ha, yaxshi, yaxshi. Menga ham shunaqa havo yoqadi. Bir qarasang, quyosh chiqadi, bir qarasang, yomg'ir yog'adi. Yaxshi, ha? Ha? Yashachi. Ana, gapirmay tursan bo'lar ekan-ku. Lekin hozir yorilib ketmasa edi. Men mashina tuzatadigan ustaxonada ishlayman. Eshitganmisiz? Eshitganmisiz? Ha? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Shu siz bugun bir og'aynimi tug'ilgan kuni. Shunga endi hayron bo'lib. Voy rostami? Men ham to'rtog'imning tug'ilgan kuni edi. Unga o'rtoqlarim bilan bozorga tushib narsa oldik. Men bozorga bormayman desam ham mana olishdi. Keyin bilsam sotuvchilar bilan savdolashib olishgan ekan. Hamyon raso qildingmi jiyan? Qobiljon yaxshimisiz? Qobil? A? Yaxshimisiz deyman. Oo, tushunmadim, nima dedingiz? Quloq tom bitib qopdi-yu. Yaxshimisiz deyman. Qulog'im shang'illayapti. Endi nima qilaman? Hech qisi yo'q. 3 kunda o'zi kelib qoladi. Nima dedingiz? Ketdik endi. Turing. Ha, ketdik. Stop. Hadi boshingizni qimillatmang. Holatni buzyapsiz. Keyin yana hammasini boshqatdan boshlashga to'g'ri keladi. Yo'q, akajon, iltimosa, boshqatdan boshlamang. O'zi bir soatdan bir qimillatmaysiz odamni. Qanot opajon, siz ham bir pas sabr qiling. Oxirgacha yetkazib olay qasamlar. Qo'yib, bo'ynilarim qotib qoldi. Ilgari hech bunaqa uzoq qotib o'tirmagan ekanman. Ko'zingizni yummang. Ko'zingizni yummang. Bunaqa iltijoli ko'zlarni men anchadan beri qidirayotgandim. Har doim ham uchrayvermaydi bunaqa ko'zlar. Ana, bo'ldi. Men sizni to'xtatdim. Xayriyati. To'xtang. Ko'zi tagidagi ajilla qolib ketdi-yu. Voy. Bir bachidan bir. Yanami. Bir bachidan. Qimlab yuring. Hay dadasi, uydamisiz? Men keldim. Voy, bo'lmasam. Hay, bu nima qilganingiz dadasi? Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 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 Bular sovchilar-ku. Menga qarang, Gulshodaxon. Men anchadan beri qidirayotgan iltijoli ayol ko'zlarini topdim. Uni chiqdi, mana qarang. Juda ham chiroyli chiqdi. Xuddi o'zingiz. Bizga gaplashadigan gaplarimiz bor. Chiqtirsangiz. Kechirasiz. Maylimi sizni qo'lingizdan bir o'psam? Siz haqiqiy tipajsiz. Tipaj. Voy, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Uzr, uzr. Dadajonimiz rassomchilik san'atini jon kuyari.
Hamma narsada tabiiylikni ko'radilar. Yana bir bora uzr. Qarindoshlarimiznikiga borganidim, ozgina ushlanib qoldim. Voy, Nurshodaxon, voy yaxshi ham kelib qoldingiz. Voy, bir soatdan beri qimillatmaydilar. Bir soatdan beri mashinada o'tiribmiz. Kechirasiz, Nurshoda emas, Gulshodaxonman. Ha, uzr, uzr. Gulshodaxon. Gulshodaxon. Xo'jayiningiz hamma uyingizga kelgan sovchilarni o'tkazib qo'yib, rasmga chizib oladilarmi deyman, ha? Yo'q, opa. Haligi o'zlariga ma'qul kelgan tipajlarni uchratsalargina, mana shunday qiladilar. Voy, voy, toba. Qanot opa. Bolalarimiz uchun bir marta tipaj bo'lsak, bo'lmizda. He, o'zichi nimaga kelganimiz ham sal qolsa esimizdan chiqib qoladi. Endi Gulshodaxon gap mundo. Biz qizingiz Luizaxonga sochlikka keldik. Rahmat. Gulshodaxon, bu Sanobarxonning o'g'illari qizingiz bilan kursdosh ekan. Bitta kursda o'qishar ekan. Shunga manzililarni olib kelaverdik. Voy, agar taqdir bo'lsa-chi, to'yni tez o'tkazib yubordik. Nima deysiz, Sanobarxon? Undan keyin sizni qizingiz o'g'limni tundan tonggacha o'tkazib qo'yib, rasmlarini chizib tashlayverarmidi, a? Mayli. Agar bir-birlariga yoqsa, biz nima ham derdik? Voy, to'g'ri aytasiz. Qanot opa, 2 yosh bir-birini ko'rsin, gaplashsin, a? Kim bir gap bo'lar? Nima deydilar? To'g'ri aytasiz. Endi turaqoliga. Voy! Cho'yib kelish esimdan chiqib qoldi-yu. Voy, yo'q, yo'q, o'g'ri o'tiringmi? Yo'q, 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 kerak emas, kerak emas. Voy. Voy. Ajoyib kelib. Sochin soqoliga tushgan bir qirov. Antiqa kiyov, antiqa kiyov. Qachon uylanishim bilmaydi birov. Kimga uylanishim farqi ham yo'qday. Antiqa kuyov,